Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 16 aprel, haftani chorshanba kuni Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Ayol qizlar uchun mo'ljallangan kiyimlar. Yosh qizlarga ekan asosiy bu yerda. Nech pul deyapsiz, aka, bular? Pachkaga 38 ming so'mdan, hammasi narxi bir xilmi? Xo'p, pachkaga 38 ming so'm. Bu taraf hammi? Bunisi 40 ming so'm ekan pachkaga. Xo'p. Donaga nech puldan, aka? 40 mingdan dona. Donaga 40 ming so'mdan, a? 40 mingdan xohlaganini olaveradi. Размер lar qanaqa bulardi? 8 dan 54 gacha. 48 dan 54 gacha ekan, 40 ming so'mdan xohlagan размер ini, xohlagan rangini olaverar ekan. Xo'p, bular qanaqa bo'ladi donaga? Bu ham shu 40 ming so'm donaga. Размер i 48 dan 54 gacha ekan, yaxshi. Materiali nima buni? Poplin. Yaxshi. Nomeringiz? 93lik. Telefon nomerlari 93lik 040 30 30 98. 98 ga kunduzi telefon qilaverasizlar. Men hozir orqamizga qaytdim-da.